Men qo'rg'on tepa tumani bozorboshi MFY chorgizar ko'chasi 10-uydan Nasriddin va Sabohat bo'laman. Ayollar daftariga kiritilgandim. 2021 yil yanvardagi prezidentimiz qarori bilan ajratilgan kreditdan 5 million oldim. Olib mana mahallaga ko'rpa, to'shak, matras, pododiyalni plastina tikib sotyapman. Bizga shunday sharoitlar yaratib bergan prezidentimizga rahmat. Mana Xudoga shukr, ishlab oilaviy budjetimga yordam qilyapman. Xudoga shukr, prezidentimizga rahmat.